Ozodalik ko'ngildan boshlanadi. Bu haqda so'z ketganda, tozalik aslida o'zimizdan, oilamizdan, ko'chamizdan boshlanishini ta'kidlash zarur. Aynaganingizdek, bugun nafaqat atrof muhitga, balki sog'ligimizga ham ta'sir qilish ehtimoli juda yuqori bo'lgan tozalik haqida so'z yuritamiz. Ijodiy guruhimiz bilan mavzuni yoritishga kirishar ekanmiz, e'tiborimizni markaziy ko'chalar tortdi. Tan olish kerak, Toshkent viloyatida eng ko'rkam shaharlardan biri bizning shahrimiz Olmaliqdir. Shahrimizdagi yirik ishlab chiqarish korxonasi, Olmaliq kon metallurgiya kombinati hamda shahar hokimligining tashabbuslari bilan shahar manzarasi tubdan yangilanmoqda. Ko'chalar bo'ylab yurar ekansiz, yo'laklarga chiroy bag'ishlab turgan rang-barang yoritgichlar, daraxt va gullar e'tiboringizni tortmay qolmaydi. Ishdan xorigan kishi albatta ana shu manzara og'ushida xotirjamlikni his qilishi mumkin. Ta'kidlaganimizdek, dastlabki e'tibor markaziy ko'chalardan boshlandi. Siz kadrlarda ko'rib turgan gullar bezagan yo'laklar hamisha nazoratda bo'lganligi bois ham juda ko'rkam. Ammo ana shu ko'rkamlikka bepisandlik bilan qarayotganlar ham yo'q emas. Asosiy ko'chalardagi yo'laklar bo'ylab yurar ekansiz, maishiy chiqindilarni hech qanday ikkilanishsiz yo'lning chetiga tashlab o'tayotganlarga guvoh bo'lasiz. Chinarlisi esa aynan o'zimizning mana shu manzaraga befarqligimiz. Yo'lning chetiga o'rnatilgan mana bu chiqindi qutisining vazifasini ba'zilar bilishmas ehtimol. Uning atrofidagi chiqindilar fikrimizni dalillaydi. E'tibor bering-a, do'kondan chiqib, chekni yoxud sizga keraksiz bo'lgan paket, suvdan bo'shagan plastik idishni ko'tarib yurishni xohlamaysiz-da, shuni tashlasam hech narsa qilmas deya, uni yon atrofga yoxud ariq zovur ichiga uloqtirasiz. Bunday fikrlovchilar esa ana shu vaqtning o'zida o'nlab kishini tashkil etadi. Shu ko'chadan o'tuvchilarning har biri mana shunday fikrda bo'lsa-chi? Ko'chalardan o'tib borar ekanmiz, yon atrofdagi ko'p qavatli uylar oldidagi chiqindi uyumi e'tiborimizni tortdi. Obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan to'plangan shox-shabbalarning olib ketilishi biroz kechikkanidan foydalanib, shu yerlik aholi chiqindi uyumini hosil qilib ulgurgan. Ushbu chiqindilar orasida aholi tomonidan tashlangan oziq-ovqat mahsulotlari ham bor. Ular atrof muhit orqali inson salomatligiga salbiy ta'sir o'tkazadi. Buni o'ylamaydigan ba'zi bir kishilar duch kelgan joyga chiqindilarni tashlash orqali o'zining maishiy muammosini hal qilar. Ammo ular bilarmikin, shu xatti-harakatlari bilan jiddiy ekologik xavfni yuzaga keltirishayotganini. Ta'kidlash kerakki, chiqindilarning parchalanish vaqti minglab, millionlab yillarga yetadi. Hisob-kitoblarga ko'ra, plastik mahsulotlar 1000 yilda parchalanishi mumkin. Plastik idishlar esa 450 yildan ortiqroq vaqt davomida chiriydi. Biz doimiy foydalanadigan bolalar tagliklarining parchalanishiga 500 yil vaqt kerak bo'lar ekan. Ekologik xavf jiddiy tus olayotgan bir vaqtda har kimga aybni ag'darmay, taftishni eng avvalo o'zimizdan boshlashimiz kerak emasmikan? Shahar ko'chalari bo'ylab uyushtirgan telesayohatimiz chog'ida aholining qo'shtirnoq ichidagi madaniyati, ma'naviyati yana boshqa bir ko'rinishda namoyon bo'ldi. Mana bu temir ustunlarga 7-8 oy ilgari Olmaliq mening shahrim degan yozuv o'rnatilgan edi. Hozir esa bu yer bo'm-bo'sh. Uni qattiq shamol uchirib ketmagan. Aksincha, ba'zi bir buzg'unchi ham shaharlarimizning ishi. Imkoniyat yarating deya bong urishni bilamizu, uni asrashga kelganda chekinamiz. Shahrimiz kundan-kunga chiroy ochayotgan bir paytda uning ko'rkamligiga o'zining salbiy ta'sirini o'tkazayotgan fuqarolarimiz ham yo'q emas. Shahrimizning markaziy hududlaridan bo'lgan Oydin hududi Hamza mahallasi. Ushbu yerga 2017-yilda prezident tashrif buyurdi. Ana o'sha paytda tashlandiq bir joy bo'lgan hudud hamshaharlarimizning sa'y-harakatlari bilan obod bir hududga aylandi. Bolalar maydonchasi farzandlarimiz uchun, ularning quvonchi uchun qurilgan ushbu maydoncha ba'zi bir g'alamiz kishilarning ta'sirida bugun ayanchli ahvolga keldi. Xususan ushbu hududdagi mana bu arg'imchoq. To'g'ri, u mustahkam materialdan qilinmagandir, ammo bolalarning quvonchiga sabab bo'layotgan va ularning bo'sh vaqtlarida o'zining xizmatini ko'rsatayotgandi. Ushbu arg'imchoq hali hamon uchmoqda, ammo o'rindiqsiz.
Ha, yurtboshimiz va shahrimiz mas'ullarining quyunchaklik bilan yaratayotgan imkoniyatlarini mensimasdan, ularga yovvoyilarcha kuch bilan munosabatda bo'layotganlarning qo'shtirnoq ichidagi ijod mahsuli mana bu kadrlarda aks etgan. Mana shu o'zim ham shu hududda turaman, 823 kvartalaman. Shu mahallaga saylandim, xalq saylab qo'yishdi. Mana shu prezidentimiz kelganda shunaqangi yomon ahvolda qolgan joyda mana shunchalik obod qo'ydik. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar shu ahvolni. Mana shu xalqni, xalq uchun mana shu mantanni qilganmiz. Xalq uchun nima ishlar qilib bergan narsa. Bularni mana shu o'zimizda turadigan yashovchi aholini qilgan ishlari bular. Biz nima uchun harakat qilamiz? Biz aholiga yordam berish uchun qilyapmiz buni. İşten keyin hamma farzandlarni o'ynatasiz, bolalar ko'chada yurishadi, shular qilishadi. Ko'p onadonga aytayapman, farzandingizga qarang, sindiryapti. Buni qilmasin. Bu chiroyli turganda sindirmasin desa, siz kimsiz deydi. Men taniydi. Nima qildi bolalar-ku bular deydi. Farzandga qarash kerakmi? Kim uchun qilyapmiz bu narsalarni? Aziz hamshahrim, uzoqqa bormaylik. Har narsadan nolishni bilamiz-u, ammo o'zni taftish qilishga kelganda chekinamiz. Mana bu maydonchalarda o'zimizning farzandlarimiz o'ynaydi. Mana bu yo'laklardan o'zimiz yuramiz. Uning ozodaligi o'zimizgagina bog'liq. Ana shu mas'uliyatni har birimiz his qilsak, ko'chamiz, mahallamiz, kvartallarimiz va butun shahrimiz jannatga aylanmaydimi? O'zimizning ko'chamizni tozalashga oshiqmas ekanmiz, o'zgalardan nimani talab qilamiz? Buzg'unchilarni ko'ra turib, bee'tibor o'tib ketaverar ekanmiz, bunday manzaralarning ko'payishi nihoyasiga yetmaydi. Aziz zamondosh, shahar va yurtni obod qilishga kimlardir mas'ul va bu kimlarningdir ishi deya yashashga barham beradigan vaqt allaqachon kelgan. Bu yerlar bizning ko'chalarimiz, bu bizning shahrimiz. Uning tozaligi, obodligi ham faqat siz u bizniki. Mana bu gullardan faqat siz u biz bahra olamiz. Bu yerlarda farzandlarimiz ulg'ayadi. Ularga berayotgan sabog'imiz esa kelgusida albatta o'z mevasini beradi. Olmaliq bu mening, sizning, barchamizning shahrimiz. Uning ko'rki ham, taraqqiyoti ham o'z qo'limizda.